1-2 hafta oldin kayfiyatim yo'q holatda o'zimga осенний kuzlarga narsalar olaman deb kirdim. Shuncha narsa oldim. Adidas krossovkalar oldim. Keyin baletka oldim. Buni Pinterestdan ko'rib olganman, juda havas qildim. Nima bilan kiyaman, hali hayronman. Mayli, zato chiroyli. Yoniga hammasini sumka oldim. Endi Hermesga mos o'z oyoq kiyimim bor edi. Shuni qarang. Shunaqa sumka ham oldim. Minimalistichniy stillarda yaxshi ko'raman. Ko'rganlaringdek ortiqcha tosh, ortiqcha naqshsiz. Haligi modnitsa bo'lmasa ham, lekin yaxshi ko'raman. Nima qilay? Ayol kishi biz shunaqamiz deydi. Aslida o'zi menga bitta sovuq tushgani uchun sochlar ichidan kiyadigan belo kerak edi. Qo'shimcha bitta sport bilan shug'ullangan kiyim kerak edi. Shunaqangi palto oldim. Nimaga bilmayman. Menimcha baletkamga moslab sport kiyimlar oldim. Har xil qilib jigarrang, fioletovoy kayfiyat ko'tarish uchun o'zimga motivatsiya degandek. Lekin aslida xil long sleeve kerak edi, kameramga sumka kerak edi переносной. Покупкalarimdan shu bo'ldi. Sizlarga ham yoqqan bo'lsa, like bosib o'ting. Уборка videolar keyingi reelsda.